Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shou biznes yangiliklari, eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Perivalda qolib ketdik mana qor sabab, mashinalar to'xtab qolgan. Bu kechda perival ham yopilib qolsa kerak. Endi zerikib 2 soatdan beri biz turibmiz mashinada. Gram siljiganimiz yo'q. Bitta qo'shiq aytib beraman, yangi qo'shiq. Hamma kutayotgan qo'shiq. Uyg'otsangiz sher bolasin qafas ichra naraqlar kelolmaysiz o'zingizga qalbingizni pora qilar. Qora qaranglar aziz do'stlar. Keldim, o 5-6 mashina berdi. Olur. Ovozingizga ovoz qo'shilsin. Alloh bizni bersin. Assalomu alaykum. To'xtang, akhirga tushamiz. Challenge davom etyapti. To'g'risi men hayron qoldim. Bunaqa massiviy, bunaqa umum xalq challenge bo'lib ketadi deb o'ylamagandim. Juda ham ko'p videolar jo'natishyapti odamlar, muxlislar. Endi bir iltimoski, albatta postinglarga qo'yinglar. O'zingizlarga ham yaxshi bo'ladi. Postinglarga qo'yib, o'zingizlar lentanglarga va o'sha metka qilish kerak. Metka qilsanglar meni akkauntimni metkasida chiqadi. Va muxlislar o'sha yerdagi metka qilingan hamma videolarni ko'rib chiqinglar, haqiqatan zo'rlari bor. Endi ba'zilari Telegramga jo'natgan, o'zlarining postiga qo'ymagan. Umuman dahshat zo'r, juda ham qiziqarli videolar bor. Endi har bir challenjlarimizga bir